Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, sizlar bilan yana doktor Ischanov. O'tgan safar 17-may kuni 50 ta savollar yo'naltirilgan edi Telegram kanalimizga. Bundan bexabar odamlar bo'lsa aytib o'taman, Telegramda doktor shifokor degan kanalimiz bor. Har zamondan doktor Ischanovni o'ziga yo'llanadigan savollaringiz bo'lsa, yozib qoldiring. Mana shu vaqtlarda javoblar bo'lib qisman beriladi deb aytiladi. Endi 50 ta savolni o'tgan safar 26 tasiga tibbiy tarafdan kelib chiqqan qoldi. Tibbiyotda isbotdan o'tgan ma'lumotlar bilan javob bergan edim. Endi mana shuni ikkinchi qismini bugun video shaklida tayyorlab sizlarga yetkazib berishga qaror qildim. Endi keyingi galdagi savolimiz Baburxon akkauntidan kelgan savol. Jinsi ayol kishi, yoshi 28 da. Ikkala buyrakda toshdan aziyat chekmoqdaman. Hozirda chap buyragimga limfostoma o'rnatilgan. Vrachni aytishicha, lazer orqali operatsiya qilish kerak ekan, lekin bir vaqtni o'zida ikkala buyrakni operatsiya qila olmas ekan. Shu to'g'rimi va nima uchun birdaniga ikkala buyrakni operatsiya qilib bo'lmaydi? Shunday savol berilgan. Bu savolga quyidagicha javob beraman. Hurmatli Baburxon akkauntidan kelgan savolga quyidagicha javob beraman. Ularning savolida asosan buyraklarida tosh tufayli yetishmovchilik kelib chiqqan. Mana shu ikkala buyrakni ham birdaniga operatsiya nega qilib bo'lmaydi degan savolni yo'llagan. Endi limfostoma deb balkim u adashib yozgandir. Aslida nefrostoma bo'ladi. Nefrostoma qo'ygandir. Endi mana shu siydik chiqadigan nay kanali bo'ladi. Tosh bilan bekilib qoladigan bo'lsa, buyraklarga zarar yetmasligi uchun buyraklarni o'ziga siydik chiqarish uchun to'g'ridan-to'g'ri kak nay ulanib qo'yiladi. Bu nay masalan mana bu ikkala buyrak ko'rib turganingizda ikkala buyrak bo'ladigan bo'lsa, buyrakni har biridan bittadan nay tushib, ikkala nay quvuqqa siydikni olib keladi. Ana shu siydik quvuqda to'planib, keyin jinsiy a'zo bilan siydik chiqarish kanali bilan uretradan chiqib ketadi. Lekin mana shu kanallarda muammo bo'ladigan bo'lsa, buyraklarni o'zida siydik yig'ilib qolmasligi uchun buyrakni o'ziga teshib, shu joydan biqinidan siydik chiqaradigan nay chiqarib qo'yadi. Bu nayni bu yoqdagi burchagi boshqa bir idishga ulangan bo'ladi. Masalan, mana bunaqa ana shu idishga suv to'planib turadi, ya'ni siydik to'planib turadi. Endi bu Baburxon akkauntida ham xuddi shunaqa nefrostoma qo'yilgan bo'lsa, ikkala asosiy savoli ikkala buyrakni nega operatsiya birdaniga qilib bo'lmaydi? Baburxon, tasavvur qiling, buyraklarning asosiy vazifasi sizni qoningizni tozalab turish, bundan tashqari bir nechta moddalar almashuvida ishtirok etish. Operatsiya jarayonida sizni buyragingizga kesib yetib borishi uchun yoki chap tarafdan yoki o'ng tarafdan kesiladi. Ana shu kesilganida bitta buyrak, tasavvur qiling, mana bunaqa qilib olib turiladigan bo'lsa, bitta buyrakning ishini ikkinchi buyrak amalga oshirib turadi. Agar siz ikkala buyrakni ham birdaniga olib qo'ysangiz, sizni organizmingiz buyraklarsiz qolib ketadi, ya'ni operatsiya jarayoni vaqtida. Bu esa sog'lig'ingizga jiddiy salbiy oqibat yetkazib, operatsiya samara bermasligi mumkin. Shu sababdan ham bir buyrakni oldiniga operatsiya qilib, keyinchalik ikkinchi buyrakni operatsiyaga qilishga to'g'ri keladi. Oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, tasavvur qiling, ikki xonali uyingiz bor. Mana shu ikki xonali uyingizda har bir xonasida remont qilmoqchisiz. Ikkala xonani birdaniga buzib tashlasangiz, sizda yotadigan xona, dam olish xonasi, ovqatlanish xonasi bo'lmay qoladi. Shu sababdan oldin bir xonani remont qilasiz, keyin ikkinchi xonaga remontga o'tasiz. Chunki ikkalasiga birdaniga remontni boshlab olsangiz, sizni o'zingizdagi uydagi tinchlik holati buzilib qoladi. Shu tarzda organizmda ham ikkala buyrakni birdaniga olib qo'ysangiz, organizm buyraklarsiz qolsa, salbiy oqibat, ya'ni juda ham yomon ayanchli natijaga olib kelishi mumkin. Ana shu sababdan ham har ikkalasiga alohida operatsiya qilinadi. Asqarov akkauntidan kelgan erkak kishi, yoshi 33 da. Men varikatelli operatsiyasi qilinganman.
Shunda ham meni moyaklarimda og'riq bor. Tish og'rig'iga o'xshash, mizillam og'riydi. Doktorlar menga seni moyaklaring rivojlanmay qolgan deyishdi. Menga nima maslahat berasiz? Sperma 28-30% atrofida yuradi. Buni davosi bormi va qanday kasallikka chalinganman men? Shuni tushuntirib bering deyilgan. Moyak qismida, ya'ni ikkala moyakka oziqa moddasini olib keladigan har biriga bittadan qon tomir bo'ladi, arteriya deb aytiladi. Keyin ikkitadan vena qon tomiri bu chiqindilarni olib chiqib ketadi. Qon tomirlar kelib oziqlantirganidan keyin moyaklar ham xuddi odamga o'xshab chiqindi chiqaradi. Ana endi shu chiqindini olib chiqib ketadigan vena qon tomirlarida varikoz kengayishlari yuzasidan varikatelli operatsiyasi bo'lgan. Bu bola operatsiyani juda ham kech qildirgan. Mani fikrimcha, chunki varikatellini 3-chi darajasida moyaklar oziqlanishi, ta'minlanishi buzilganligi natijasida ular bujmayib qoladi. Xuddi bir oy, 2 oy kimdir och qolib ketsa, ozg'in bu kichkina bo'lib qoladi-ku. Shu moyaklarda ham shunarsa yuzaga kelgan. Va bu varikatellini asorati sifatida tibbiyotda aytiladi. Ana endi sizdagi bitta moyak ishlab turgan bo'lsa, shuni hisobiga 28-30% sperma. Endi 28-30% deganda bular nimani nazarda tutgan? Uni soni yoki bo'lmasa tezligi nima bo'lgan taqdirda ham bir moyak o'sha bujmagan moyak ishdan chiqqan bo'lardi. Shu sababdan ham keskin yarim foizi berib turibdi. Normada 60%, 63%dan yuqori bo'lishi kerak eng kami. Bularda esa shuni ham yarimi, chunki bir moyak varikatelli operatsiyasi asorati. Sizning savolingiz asosiy Islom Asqarov nima manda diagnoz, nimaga chalinganman deyilgan? Siz chalinib bo'lgan kasallik varikatellini asorati holida yuribsiz hozir. Og'riqga keladigan bo'lsa, o'sha operatsiya chog'ida mana shu joylardagi chandiqlar yoki bo'lmasam xato tikish joylari qaysidir nerv tolalarini siqib qo'ygan bo'lsa, simillovchi og'riqlar shu yerdan keladi. Lekin qizarish, shish bo'ladigan bo'lsa, sidik spermogramma analizlarizda leukotit degan joyinda ko'p bo'ladigan bo'lsa, miqdori hozir ham shamollash davom qilmoqda, hozir ham varikatelli davom qilmoqda deganidan dalolat beradi. Yaxshisi bir shu tarafni MRT qildirib ko'ringda, moyaklarni nega og'riq berayotganini, sababini aniqlashga urinib ko'ring. Bundan tashqari infeksiya bor yoki yo'qligi uchun ham analiz topshirib ko'ring. Ko'proq fizioterapiyalar, ko'proq massajlar olib, ko'proq oziqlantiruvchi dori-darmonlarni qo'llasangiz, agar xudo xohlasa moyagingiz joyida turgan bo'lsa, chirib ketmagan bo'lsa, o'z o'rniga qaytish ehtimoli bor. Hech ham xursinmang. Kengakovdan Suhrob Boboyev, jinsi erkak kishi, 18 yoshli, bo'yi 1.74, vazni 56. Vazn bilan bo'y o'rtasidagi tafovut meditsinada normal hisoblanadimi? Agar hisoblanmasa, davolashda nima qilsa bo'ladi deyilgan. Boboyev, siz 18 yoshdasiz. Hali organizmingiz 25 yoshga to'lgunicha anchagina yog'larni ham eplab oladi, anchagina mushakka ham ega bo'lasiz. Xudo xolasa 25 yoshgacha sizda 7 yil vaqt bor. 7 yilda har yili 1 kilogramdan semirganingizda ham 7 kilogram semirgan bo'lasiz. Bu esa sizni 25 yoshingizda o'zingizni atlishni his qilib yurishingizga yetarli vazn hisoblanadi. Lekin agarda siz shubha gumonga boradigan bo'lsangiz, axlatni qurtlarga analiz topshirib ko'ring. Toza chiqadigan bo'lsa, bitta gormonlarni endokrinologga borib tekshirtiring. Hammasi joyida bo'ladigan bo'lsa, yaxshi sport bilan shug'ullanib, vaqtida uxlab, vaqtida ovqatlanib yursangiz, siz normal vesga erishasiz. Hozirda bo'yingizga, yoshingizga vazningiz yetarli hisoblanadi. Keyingi savol Aziza Sultonovadan kelgan savol. Jinsi erkak kishi, yoshi 20 yoshda. Davleniya juda yuqori yuradi. 240 ga chiqib ketadi. Pochkada ham tosh bor. Nimadan davleniya nega baland? Aziza Sultonova, sizni akangiz yoki ukangiz bu erkak kishi 20 yoshli 240 davleniyada yurishiga sababchi eng birinchi navbatda buyraklardagi yetishmovchilik. Buyraklarida maxsus moddalar chiqariladi, ana shu qon tomirdagi qon bosimini normal shaklda ushlab turuvchi.
Ana shu moddalarni ko'payib ketishi yoki bo'lmasam qaysidir tarafiga noto'g'ri o'zgarishi natijasida yosh odamlarda mana shunaqa qon bosimini oshib ketishi yuzaga keladi. Bular ko'p hollarda operatsiya qilish yo'li bilan joyiga tushirilishi mumkin. Jiddiy qarashingizga to'g'ri keladi. Lekin birlamchi muammoni buyrakdan izlasangiz, sababchisini 80-90% topasiz. Bunday sharoitlarda erta shifoxonaga yotib davolanib chiqilsa, hammasi yaxshilik bilan yakunlanadi. Nilu akkauntidan kelgan savol. Bo'yi 1.65, yoshi 38 yoshdagi ayol kishi. Mesishni kelganimda cherepnoy davleniyam ko'tariladi. Oldindan cherepnoy davleniyam bor deyilgan. Vaznini aytmagan, bu ayolning vazni baland bo'lsa kerak. Nimayam derdik. Endi Nilufar, cherepnoy davleniyaga aloqador bo'lgan barcha savollaringizga mana shu YouTube kanalimizda cherepnoy davleniya haqida degan ma'lumotni ko'rib chiqasiz. O'sha ma'lumotda barcha savollaringizga javob topasiz. Keyingi savol Nargiza akkauntidan kelgan. Yoshim 29 da, jinsim ayol. Varikozim bor, ko'p yura olmayman, oyoqlar og'riydi deyilgan. Oyoq qon tomir, vena qon tomirlarini kengayishi natijasida varikoz hosil bo'ladi. Mana shu kengaygan joylarida qon dumlanib qolib, yaqin to'qimalarni, asab nervtolalarini siqishi, tegishi natijasida og'riq yuzaga keladi. Ana endi bu kasallikning 3 darajasi bor. Agar sizda 2-3 darajasi bo'ladigan bo'lsa, operatsiya sasudistik xirurg yoki bo'lmasa fleblog vrachi nazoratida davolanishga urinib ko'rasiz. Qarlig'ash akkauntidan kelgan savolda 49 yoshli ayol kishi 8 yildan beri traineshni nerv nevritik kasalligi bilan aziyat chekar ekan. Bu kasallik mana shu bosh qismidan, ya'ni bosh miyadan chiqadigan 12 juft nervlarni bir juft hisoblanadi. Bu degani, mana tasavvur qiling, mana shu quloq sohasidan ichkaridan turib terini tagidan 3 shoxli nerv chiqadi-da. Mana bunaqa 3 shoxli nerv chiqadi. Nervus trigeminus deb aytiladi buni latin tilida. Mana bu chiqadigan joyi bo'lsa, mana o'tgan safar ham aytgandim, xuddi mana shu tarzda traineshni nerv deyiladi, chunki 3 shoxali. Mana bu yog'ida ham xuddi shunaqa bo'lib chiqib turadi-da. Ana endi bu pastki jag'ni himoya qiladi, boshqaradi, nerv bilan ta'minlaydi, yuqori jag', keyin ko'z sohasi mana bu. Agar shularda kasal bo'ladigan bo'lsa, mana shu soha tortilib qoladi-da mana bunaqa qilib. Va quloq qilganda ham, gapirganda ham shu sohada muammo bo'ladi. Og'riq kuchli bo'ladi. Ana endi yoshlikdan hammamizga ma'lum. Asab tolalari, nerv tolalari o'lsa, qaytib tiklanmaydi. Shu sababdan ham ustozlarimiz boshlang'ich sinflarimizda, sinfdaligimizda, meni baqirtirma, nervlarimni o'ldirsang boshqa tiklanmaydi, deb baqirishadi-ku. Bu ayolda ham endi butun dunyo bo'yicha mana shu traineshni nervini har xil fizioterapiyalar, har xil dorilar bilan davolanishga urinib ko'riladi-da, ammo hech bir davlatda, hech bir meditsinada konkretni davolaydigan usul topilmagan. Lekin qarlig'ach, sizga taklifim mana shu tarafga kerakli ukol dorilarni stomatologga borib olsangiz, yuz jag' jarrohiga yoki bo'lmasam kichkina operatsiya qildirsangiz, og'riqdan qutulishingiz mumkin. Ammo lekin kasallik butunlay tuzalib, asoratlari butunlay yo'qolib ketish ehtimoli juda ham kam. Sunshine akkauntidan kelgan, keyingi safar odam ismini qo'ying, chunki odamlar bilan ism aytib mulohaza qilinadi, odam ismi qo'yiladi. 20 yoshli ayol, mening kichkinaligimdan, yoshligimdan kalitim bor. Maksimum oyiga 2 marotaba katta hojatga chiqaman, ya'ni 2 haftadan. Normada qanday bo'ladi? Sog'lom odamlar qancha vaqtda necha marotaba katta hojatga chiqadi deyilgan. Birinchi savolingiz boshqalar bilish uchun aytaman. Odamda mana bunaqa ichak tizimi bo'ladi-da. Mana bunaqa ichak tizimi bo'ladi. Bu ingichka ichaklar, mana bu yo'g'on ichak. Mana bu orqa tarafdan ko'rsataman. Mana bu yo'g'on ichakda bunda axlat yig'iladigan chelak desa ham bo'ladi-da buni. Mana bu ichaklarda kerakli moddalar so'rilib bo'lgach, mana bu yo'g'on ichakda axlat yig'iladi-da, sekin o'sha devorlaridagi mushaklar siqib, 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 mana bu joydan pit-pit qilib
katta hojatga sizi çıkartıradigan joy. Bu ayollar şu joyi yaxshi ishlamaydi yoshlikdan. Shu sababdan ham bular oyiga 2 marotaba katta hojatga chiqadi. Qolgan hojatlar qolib ketadi. Bu juda ham ayanchli yomon kasallik hisoblanadi. Sizning birinchi savolingizda qanaqa nima patologiya jarayoni ichida buni bilish uchun siz irrigografiya degan tekshiruv analizini o'tkazishingiz kerak. Buni chuqur ko'riklardan o'tkazib, chuqur professor bilimga ega bo'lgan vrachlar nazoratida davolashga harakat qilsangiz joyiga tushish ehtimoli bor. Ikkinchi savolingizda normada bitta odam kuniga 2 marotaba ertalab hamda kechki payt katta hojat axlatini chiqarib tashlasa bu normal hisoblanadi. Akkaunt Akramjon akkauntidan kelgan 29 yoshli erkak kishi cinsiy aloqadan oldin Viagra dorisini dozasini ko'paytirib yuboribman. Hozir 1 marotaba qildimda aloqadan dedi, lekin mana shu dozasini ko'paytirgan bo'lsa ham bitta qilgan aloqani buni natijasida dori asorat berib, ko'zlari, boshlari og'rib, butun tanalari o'zini yomon his qilib qolganda nima qilsam bo'ladi deyilgan. 17 may kuni savol yozilgan. Bugun afsuski oradan 2 kun o'tib ketdi. Endi nima ham derdik? Boshqa bu holatni takrorlamasligingizga sizni chorlaymiz. Bu kasallik emas, dorini asorati hisoblanadi. Ko'pchilik odamlar mana shu dorini dozasini oshirib yuborish natijasida jinsiy aloqa paytida ham yurak xurujidan vafot etadi. O'ylaymizki, sizga bunaqa muammo yetib kelmagan. Keyingi safar mana shu xatoni takrorlamang. Dozasini oshirib yubormang. Umuman bu dori tibbiyotdan isbotdan o'tmagan, faqat bir marta qo'llashga aptekachilarni dorixonadagi dori sotadigan odamlarni taklifiga binoan ishlatiladi bu narsa. Lekin tibbiyotda isbotdan o'tib haqiqiy yordam beradigan dori hisoblanmaydi. Foydasidan zarari ko'p, ehtiyot bo'ling. King account Mardanishka degan accountdan kelgan. Savol: yoshim 26 da, jinsim ayol, vaznim 64, bel sohamda 4-5 grijam bor, 4 mm. Hozirda iglaterapiya olganman. Mana shunaqa dorilarni yozib berdi. Bu dorilar bolamga zararmasmi? Emizikli bolam bor degan. Endi bu muammoni siz o'sha dorini yozib beriyotgan vrachdan so'rab olishingiz kerak edi. Bunaqa savollarni bitta doktor yozib bergan lechniyasini ikkinchi doktordan yaxshi yozib beribdimi, qanaqa xatosi yo'qmi deb tekshiradigan bo'lsangiz, umuman u doktorga aslida bormang. Haqiqiy ishonib bir doktorga bordingizmi, uni yozib bergan lechniyasini o'zidan so'rang, chunki u javobgar bo'ladi, o'zini yozgan yoki bo'lmasa bosh vrachining yoniga kirib, mana shu vrachingiz qo'l ostingizdagi shu dorilarni yozib berdi, to'g'ri yozib berdimi, emizikli bolam bor deb o'sha paytda yozdirib olgan paytida mana shunaqa savollaringizni sizga lichini yozib bergan vrachdan so'rab olishingiz bu maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki men birovni yozib bergan lichiniyasiga kommentariya bermayman. Bu birinchidan meditsinaga to'g'ri kelmaydi, ikkinchidan bu kommentariya berish odatdan emas. U ham vrach, u ham diplom olgan davlatni shifokori bo'lsa, o'zini yozganiga o'zi javobgar bo'ladi. Keyingi savolingizda joyiga tushadimi davolangandan keyin deyilgan. 4 mm'lik reja aslida 4 mm'dan yuqorilari hammasi operatsiya qilinadi deyilgan, lekin sizda 4-5 bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam siz L4-L5 deb yozmoqchi bo'lgan bo'lsangiz kerak. Tushib ketish, joyiga tushib ketish ehtimoli bor. Razmeri 4 mm'dan agar kattalashib ketadigan bo'lsa, mana shu lechniyalaringiz natijasida razmerlari kattalashsa, chunki u joydagi grija churralari ham oziqlanadi. Oziqlangan narsa kengayib kattalashadi. Mana shu kattalash natijasida razmer hajmi kattalashsa, operatsiya qilish muqarrar bo'lib qoladi. Xolos qiladi yoki qilmaydi bu lechniyasi, uni o'sha vrachni o'zidan so'rab olganingiz ma'qul. Sarvanoz akkauntidan kelgan. Buyragi og'riydi, o'tirib turganida, harakat qilganida sanchiydi, tez-tez siyadi. Uy sharoitida nima qilsa bo'ladi deyilgan. Sarvanoz, men sizga uy sharoitida nima qilsa bo'ladi deyim. Spazmolitik, drotaverin, noshpalardan boshqa ishni men sizga ayta olmayman, chunki
kasallik giringli darajasidami, pielonefrit mi yoki bo'lmasam boshqa kasallikmi, glomerulonefrit mi, ichida qon bormi, tuz bormi, tosh bormi? Diagnoz qo'yish uchun bir o'zlaringizga o'zlaringiz harakat qilib, doktorlarga borib, bir kasalligingiz uchun jon jahdingiz bilan 25 yoshli ayolsiz, o'tirsam, sursam deb onlayn reshat qilmoqchisiz. Bitta vrachni o'zingizga tutib, kasallikni oxirigacha yetkazib, yoshsiz hali. Bu buyraklarni hozirda siz avaylab asramasangiz, bu organizmingizni avaylab asramasangiz, ularni yaxshi e'tibor bermasangiz, bu pochkalaringiz sizni tashab ketib qoladi. Bundan keyin alamingizni kimdan olishingizni bilmasdan Sarvinoz, u doktor yomon, bu doktor yomon deyishni boshlashingiz mumkin. Keling, o'rningizdan turing deb borib o'ziga tushing. Sidik analizi topshiring. Qon analizini topshiring. Sidikni bakteriyoskopiya tekshiring, bak passiv qildiring. Infeksiya bo'lsa, infeksiyaga davolang. Keyinchalik mana shu muolajalarni, davo taqdirini hal qilish uchun oldin tashxis qo'yish kerak. Tashxis qo'yish uchun biron bir doktor bilan uchrashib, maslahatlashib, tekshiruvlarga yo'llanma olish kerak. Shunday ekan, bu organizm sizniki. Men hozir sizga taklif qilaman, buni tekshiruvga borishingiz kerak deb. Qilasizmi, qilmaysizmi? Bu yog'i menga qorong'u, ammo lekin mana shu sizga bergan javobimdan bir nechta odamlar o'ziga o'rnak chiqarib olsa, men xursand bo'laman. Azizlar, mana hozir 10 tadan ortiq savolga javob berdim. Xudo xolasa yana bu yog'ida 10 tadan ortiq savolga bitta video qilib javob beraman. Shu tarzda sekin-sekin bo'ynimda turgan mana shu savol-javoblarni sizlarga video shaklida yetkazib beraman. Endi qo'ldan kelganicha sizlarga shu tarzda yordam bermoqdamiz. Agar ko'p bo'lsa, oz o'rnida, oz bo'lsa, ko'p o'rnida ko'rasiz deydi-ku. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudo xolasa keyingi videolarda osh nomlab berishga harakat qilamiz. Salomat bo'ling azizlar.